Italiya va Fransiyada mashhur panini noni qanday qilinadi? Bu nonni sirlarini bugun ochamiz. Birinchi bo'lib un bilan suvni aralashtirib, xamir qilib, 1 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Bu jarayon autoliz deb ataladi. Autoliz qilingan xamir juda ham elastik va baquvvat cho'ziluvchan bo'ladi. 1 soat xolodilnikda turdi. Endi qolgan mahsulotlarni solamiz. Zaytun yog'i, 1 kun oldin tayyorlangan har qanday oshirma xamir bo'lagi, tuz va dro'jja solib, yana boshqatdan xamir qorish mashinasi yordamida 10 daqiqa xamirlarimizni qoramiz. Xamirimiz tayyor. Endi zaytun mevasini to'g'rab, yana 1 daqiqa aylantirib, xamirlarimizni olamiz. Ko'rishingiz mumkin, xamir juda ham cho'ziluvchan, elastik shaklga keldi. Tayyor xamirimiz 2 soat xona haroratida oshadi yoki 1 kun xolodilnikda oshadi. Oshib chiqqan xamirlarimizni tagiga va ustiga juda ham ko'p un berib, shakl berishni boshlang. Oshib chiqqan panini xamiri juda ham nozik bo'ladi. Ezmasdan avaylab kesib chiqamiz va duxovka idishlariga ehtiyotkorlik bilan qo'yib, o'tkir pichoqda uzun chop qilib kesib, 220 gradusda 20 daqiqaga duxovkaga yuboramiz. Nonlarimiz pishdi. 3 kungacha yumshoqligini saqlab turadi. Bitta like bossangiz siz bilan ratchotmiz.